Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va bo'lajak obunachilar, YouTube'dagi eng zo'r va eng foydali kanalga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Abdurashid Mahmud foydali ne'mat va kanalida. Xudo xohlasa, bugungi video ma'lumotimiz astmani davolash to'g'risida bo'lib o'tadi. O'tgan galgi videomiz astmaning kelib chiqish sabablari to'g'risida bo'lgan edi. Ushbu video ma'lumotini boshlashdan avval sizlardan like, kommentariy, podpiska hamda qo'ng'iroqcha tugmasiga bosishni kutib qolaman. Qani ketdik. Kasallikni davolash usullari. Astma kasallini davolash uchun bemor o'zini kasallini bilgan holda vrachlar ko'rsatmasiga binoan har xil narsalarni qabul qilavermasdan davolovchi vrach bilan maslahatlashib, shu kitobda yozilgan shifobaxsh ne'matlardan birini olib, mijoziga qarab o'z tanasiga mos kelgan holda tanlab ixlos bilan davolansa, maqsadga muvofiq bo'ladi va yaxshi natijalarga erishadi. Astma kasalli davo sifatida quyidagi shifobaxsh ne'matlarni alohida ta'siri va ularni ishlatish uslublarini keltiramiz. Piyoz. Tuxumdan kattaroq bitta yoki ikkita piyozni tozalab, qirg'ichni katta teshikchalardan o'tkazib yoki pichoqda to'g'rab, bir kosaga solinadi. Darhol kosa atrofi sochiq bilan o'raladi. O'rtasi ochiq bo'lishi kerak. Ana shu ochiq joyiga burun bilan og'izni qo'yib, 5 daqiqa burun bilan, 5 daqiqa og'iz bilan chuqur-chuqur nafas olish kerak bo'ladi. Nafas olganda burun bilan olib, og'iz bilan nafas chiqarish kerak. Piyoz burundagi bronxdagi yallig'lanishni sekin-sekin yo'qotadi. Tez-tez shamollashni oldi olinadi va o'sha zahotiyoq nafas olish birmuncha yaxshilanadi. Bu muolajani kasallik og'ir bo'lsa, birinchi 10 kunda 3 mahal ovqatdan oldin, ikkinchi 10 kunlikda kuniga 2 mahaldan erta bilan nahorda va kechqurun bajariladi. Ikkinchi oydan boshlab har kuni bir marotabadan shu usulni qo'llanib turilsa, o'pkani yuqori nafas qismlari, bronxlar yallig'lanishi yo'qolib, nafas olish ancha yaxshilanadi. 40 bosh o'rtacha piyoz olinib, tozalab, ustidan piyozlar cho'kadigan qilib suv quyiladi. Bir ozdan so'ng ular qo'llangandan keyin olinib, ustiga yarim litr chakanda moyi ablifix va masla solinadi va eziladi. Ezilgan piyozlarni bemor bir osh qoshiqdan kuniga 2-3 mahal ovqatdan yarim soat oldin yeb turadi. Sarimsoq, chesnok. Umuman o'pka kasallida tez-tez shamollaydigan, ayniqsa qish faslida o'pka kasallidan qiynalayotgan bemorlarga sarimsoqni 2 bo'lakchasi ezgichda eziladi. Bir oshiq qoshiq olma sirkasi yoki bir dona olmani mayda qilib kesib ezib qo'shiladi va yarim choy qoshiq asal bilan aralashtirib, undan har kuni yangi-yangi tayyorlab, 3-4 mahal 1-2 osh qoshig'idan ichib turilsa, nafas olish osonlashadi. Behi mevasi. Behi mevasi qadim zamonlardan beri shifobaxsh meva sifatida ma'lum bo'lgan va uni bir qator ijobiy xususiyatlari haqida turli xil manbalarda yaxshigina fikrlar bayon etilgan. Abu Ali ibn Sino tomonidan ham behi astma kasalligini davolashda muvaffaqiyatli qo'llangan. Behi urug'ining bir qoshiqdan tayyorlangan maxsus damlama balg'am ko'chirishda va yengil nafas olishga yaxshi yordam beradi. Behi mevasini urug'ini olib tashlab, ichiga dumba va asal solinib, qopqog'i yopilib, qog'oz paketga solinib, gaz duxovkasida past olovda 25-30 daqiqa pishiriladi. Tayyor behi issiqligida iste'mol qilinadi. Ajralib chiqqan shirasini ham ichish zarur. Iste'mol keyin chuqur nafas olish kerak. Balg'amlar pishib ko'chishi osonlashadi. Muolajani 10 kun takrorlash lozim. Abu Ali ibn Sino inson tanasidan balg'amni yo'qotish uchun foydalanishi mumkin bo'lgan quyidagi maslahatni keltiradi. Har kuni nonushtada 21 donadan mayiz yeb turilsa, tanadan balg'amni tezda daf qilishini unutma. Va yana agar turpni qaynatib asal bilan qo'shib yeb turilsa, og'izdan suv kelishini yo'qotadi hamda balg'amni ketkazadi. Balg'amni ko'chirish vositalaridan yana biri anjir hisoblanadi. Abu Ali ibn Sino tavsiyasiga binoan anjir mevasini sut bilan qo'shib qaynatib ichilsa, u balg'am ko'chiruvchi va yo'tal qoldiruvchi vositadir. Anjir mevasini qoqisidan tayyorlangan damlama og'ir yo'talni qoldiruvchi vosita sifatida tavsiya etiladi. Damlamadan ovqatdan oldin 4-5 mahal bir piyoladan kamida 3 kun ichish tavsiya etiladi. Qadimiy risolalarda gar nafas chiqsa kishida o'rnidan turgach nahor,
yaxshi hidli narsalarni aylagan o'ziga yor deyiladi. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugungi video ma'lumotimiz shular haqida edi. Ushbu video ma'lumotimiz foydali bo'lgan bo'lsa, sizlardan like, kommentariya, podpiska hamda qo'ng'iroq tugmasiga bosishni kutib qolaman va ushbu videoni do'stlaringiz, oila a'zolaringiz bilan ham baham ko'ring. Keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr, o'zingizni ehtiyot qiling.